Söz hatın sözme hatın külen kesi meydan hatın. Söz hatın sözme hatın külen kesi meydan hatın. Yağmur yağdır hul bülsün yeri cihan kül bülsün. Meyseler kulağı yaysın sütü katıq mül bülsün. Söz hatın sözme hatın külen kesi meydan hatın. Söz hatın sözme hatın külen kesi meydan hatın. Yağmur yağdır kök bülsün kurgakçılık yok bülsün. Arpa buğday baş tortsın kayvanlar aş tortsın. Söz hatın sözme hatın külen kesi meydan hatın. Söz hatın sözme hatın külen kesi meydan hatun. Yağmur yağdır hul büleylik bizler senge cür büleylik. Köklemde oynayıp külüp hem şuh hem zür büleylik. Söz hatun sözme hatun külen kesi meydan hatun. Söz hatun sözme hatun külen kesi meydan hatun. Yağmur! Yağmur yağdı hul büldü, yeri cihan kül büldü. Şeftaliler berg yazdı, dünya tüle gül büldü. Söz hatın sözme hatın, külen kesime. Bizde Navruz 22 Mart'ta Navruz yeni yıl. Ben şimdi misal için yanvar, utanız ki yanvarda gelen 2 yıl. Bizde bana şuna... Keyin bizlar yangi yilda dasturxon yoyamiz, hamma ovqat pishiramiz, ko'p ovqat pishiramiz, sumalak pishiramiz, har xil buchaylar pishiramiz, qo'y so'yamiz. Keyin ko'chka bo'lib, hovlida mehmonchilikqa yuramiz. Dasturxon yoyiladi, hamma narsa ustida to'lib o'tirasiz. O'zbekistonda bu Navruz bayrami nishonlanadi. Bunda nishonlashdan maqsad yangilanish, yangi yilni kutib olish, daraxtlarni to'karishi, insonlarni poklanishi, eski yildan yangi yilga o'tayotganda har bir insonning yuragidagi orzu, havas, istaklarini amalga oshishi uchun yangi tilaklar, yangi maqsadlar tilak qilib kattalarimiz, qariyalarimiz duo qilishadi. Ertaga masalan Navruz bo'ladigan bo'lsa, bir kun oldin kelinlarimiz, qizlarimiz chiroyli qilib pishiriqlar pishirishadi. Masalan, varaq pishirishadi. Qatlamalar, bichaklar, kadidan bichak, yana kartoshkali, nuxatlik bichak, go'shtlik bichak, mana shu 7 xil taom pishiriladi. 7 xil taom pishgandan keyin kechasi soat 12 gacha dasturxon tuzalishi kerak.
keyin tuxum ranglab qo'yiladi bolalarga berish uchun. Buni nimaga qiladi tuxumni? Farzandi ko'paysin degan maqsadda. Shu xonadonda ko'p farzand bo'lsin deb tuxumni har xil rangga bo'yab bolalarga berishadi. Bu osmonimiz 7ta, 7 qavat, yerimiz 7 qavat. Goh-gohda mana bahor paytida chiqadi, tirkam olgani kamalak chiqib qoladi havoga. 7 xil rang bo'ladi. Mana shu 7 xil rangdan olib bizga mana bu adreslarni, atlaslarni o'sha 7 kamalakdan olishgan. Undan keyin yana mana bizda bir chiroyli urf-odatimiz bor. Usmalar qo'yiladi. Qizlarning qoshiga, kelinlarning qoshiga usmalar ezilib, usma qo'yiladi. Tashqari kelinlarimiz chiroyli kelin liboslarini kiyib, qoshlariga usmalarni qo'yib, qo'llariga doira olib, xonadon-xonadon yurishadi. Bu sizga hayit muborak bo'lsin, yangi yilingiz muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin, uyingizda har doim to'y tomosha bo'lsin degan maqsadda mana shu kelinlarni xonadonlarga olib yurishadi. Yana bir chiroyli marosimimiz bor. Qizlar, kelinlar, onalar qo'llariga xina qo'yishadi. Shu ertalab turganda Hayitni birinchi belgisi bu xino. Sumalak. Sumalak mana aytaylik bitta bug'doy.
Bug'doyni o'zidan non ham pishadi, ovqat ham pishadi, sumalak ham pishadi, halim ham pishadi. Sumalak bizda katta, masalan aytaylik 10 kilo, 20 kilo bug'doyni bir qop ungacha, 2 qop ungacha katta-katta dosh qozonlar qo'yilib, sumalak pishiriladi. Sumalakni birinchi bo'lib 3 kun ivitib qo'yiladi suvda. Undan keyin taxtaga olinib, yoyib qo'yamiz. Ko'karib chiqadi. Ko'tarilgandan keyin u mag'iz bergandan keyin tomir otadi. Tomir otgandan keyin u shunday sharbatga to'ladi. Yesang xuddi shakar yegandek bo'lasiz. Ana shu shirinni biz o'tkazgichlardan o'tkarib, keyin buni suvini siqib olamizda, qozonga, dosh qozonga solib, un solib, shakar solmasdan shunday shirin taom paydo bo'ladi. Buni 7 kamalak, ya'ni sumalak 12 soat qaynash kerak. Boshlanishidan 12 soatdan keyin og'zi berkilib dimlanadi. Ana shu og'zini dimlashdan oldin farishta bilan maloikalar 7 maloika tushib, bundan 7 qavat osmondan 7 maloika tushar ekan u nazar solib bizga Allohdan baraka, sog'lik, salomatlik, tinchlik olib kelar ekan. Shu sumalakni yegan insonlarni hammasi mana shu narsalarga ega bo'ladi. O'zgacha qilib o'tkariladi. Masalan, tashqarida o'g'il bolalar xo'roz urishtirish o'yini bor. Ipdan sakrash o'yini bor. Bot uchish o'yini bor. Mana ot chopish o'yinlari bor. Mana shular hammasi Navruz bayramida bo'ladi. Thank you.
bitta joyda salom deb yozilgan joyi bor. Bizda mana shu Navruz bayramida navot solib, chiniga tegida qog'ozga yozib salomni 7ta salomni yozib ichiga qo'yilib, keyin shu ustiga suv qo'yiladi, qaynoq suv. Buni kim kelsa uyga ertalab mana shu Allohning salomi degan ma'noda tanim sihat bo'lsin, shu yo'llarim ochilsin, Alloh bilmay qilgan gunohlarimizni kechirsin. Shuning uchun mana shu haf salomni yozib, uni ham zafar bilan yozish kerak. Qizil zafar bo'ladi. U agar uni ibitib qo'yasiz, keyin cho'p bilan yozilsa, xuddi rangga o'xshab yoziladi u. Bizda yana mana bu atirgullar bor-ku, mana shu atirguldan suv olinib, gulob yasaladi. Mana shu gulobdan solinadi, bu hidlik juda ham chiroyli narsa bo'lib, keyin kim ichsa, ham bahri dili ochilib, ichidagi dardlari ketib, chiroyli bir holatga keladi. Mana shu haf salomni ma'nosi shundan iborat.
yoshikan. Yor yor yorane. Kışkaların yoshikan. Yor yor yorane. Olay desem pulum yok. Yor yor yorane. Olay desem pulum yok. Yor yor yorane. Ufay desem buyum yok. Yor yor yurtimiz tinch bo'lsin, barakalik bo'lsin, mana bu yangi yil barakalik kelsin, salomatlik olib kelsin, hammani xonadonda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, hech kim kasal bo'lmasin, yangi kelib tushgan kelin-kuyovlar qo'sha qarishsin, valik-juvalik, ya'ni ko'p farzandlik bo'lsin, bug'doylar ko'paysin, yog'mirchilik ko'plik bo'lsin, ilohim hech kim hech kimga zor bo'lmasin deb qariyalarimiz duo qilishadi. Come on.